jahon tarixida eng sharafli allomalar nomi zotan ma'lum va mashhurdir bularning ba'zilari qur'oni karimda ba'zilari hadisiy shariflarda ayrimlari avliyolar taskirasi kitoblarida ayrimlari tarix asarlarida zikr qilingan ba'zi ayollar borki ular ulkan bunyodkorlik ishlari bilan mashg'ul bo'lganlar bular bibixonim nomi ila mashhur bo'lgan saroy mulk xonim sohibqiron amir temurning kelini shohruh mirzoning ayoli mirzo ulug'bekning onasi bo'lmish gavharshod begimlardir bugun tarix va yangi talqin ko'rsatuvimiz orqali madrasa barpo etgan malikalar nomli kitob bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz temuriylar davri tarixini o'rganish e, albatta e, hozirgi kunning dolzarb masalalaridan biri hisoblanadi sababi o'zbekiston e, uz tarixida o'sha 2 renessyans asosi sifatida albatta 14 e, 15 asrlar e, belgilanyapti shu jihatdan amir temur va temuriylar davrida tarixini o'rganish borasida e, olimlarimiz hozirgi kunda tadqiqotchilarimiz ko'plab ilmiy asarlar e, ilmiy ommabop monografiyalar chiqarmoqda ana shunday asarlardan yana biri e, mahkamoy tursunova qalamiga mansub bo'lgan temuriy malikalar barpo etgan madrasalar deb nomlanadi temuriy malikalar e, ham e, o'rta osiyoda ilm fan sohasida qo'shgan hissalari juda ham yirik hisoblanadi sababi ayollarning jamiyatda tutgan o'rni va mavqei temuriylar davrida ham ulkan va beqiyos hisoblangan shuning uchun ham temuriylar davrida temuriy malikalar ko'plab madrasalar xonaqohlar barpo etdi ana shunday madrasalardan biri a, biz xalqimiz orasida bubixonim madrasasi deb ataymiz ana shu bubixonim madrasasini saroymulxonim tomonidan amir temurning suyukli xotini saroymulxonim tomonidan qurilganligi va ushbu madrasa bir ming uch yuz to'qson to'qqizinchi va bir ming to'rt yuz to'rtinchi yillar oralig'ida qurib bitkazilganligi va bu madrasa ko'p yillar davomida e, ilm fan sohasida faoliyat ko'rsatganligi e, ta'lim ta'limiy ma'rifiy ishlar bilan shug'ullanganligi haqida ma'lumotlar bor albatta shu jihatdan mahkamoy tursunovaning ushbu asari e, hozirgi kunda temuriylar tarixini o'rganishda umuman temuriy malikalar e, faoliyati tarixini o'rganishda ham muhim manba hisoblanadi muhim asar hisoblanadi xo'p ushbu asarda muallif muallifa uh, saroyiamilixonim madrasasi haqida va uh, shu bilan birgalikda temuriylar davrida faoliyat ko'rsatgan malikalar haqida xususan uh, hadicha begim uh, zibinniso begim boburiylardan yo bo'lmasa gavhar shodbegim madrasalari haqida ham ma'lumot beradi sababi o'sha hirot hirot va uning atrofida o'sha o'sha davr tarixchisi xondabirning aytishicha qirqqa yaqin madrasalar faoliyat ko'rsatgan deydi ana shunday madrasalardan eng yiriklaridan bittasi bu temuriy malikalar tomonidan xususan gavhar shodbegim tomonidan qurilgan gavhar shodbegim madrasasi hisoblanadi in endi uh, insoniyat tarixida ilm ma'rifatga kea... faqatgina erkaklar emas ayollar ham o'z hissasini qo'shganligi tarixiy ma'lumotlarda mavjud juda ko'p nima deydi to'g'ri ayollarda biroz erkaklarga nisbatan cheklanish bor biroz qiyin bo'lgan lekin o'ziga to'q oilasida ayollarni savodxon qilish ularga bilim berish masalasi har bir ziyoli oilani oldida turgan bir vazifa bo'lgan A aks holda biz hozir mana bir bir sanab o'zbek adabiyotida qator shoiralar o'z e ijodlari bilan tarixda qolmagan bo'lar edi demak ilm ma'rifatga bo'lgan intilish u bizni qonimizda onalarimizdan o'tgan desam to'g'ri bo'ladi endi ayollarni ma'rifati haqidagi bu e nima um ilmiy ommabop risola hisoblanadi bu zilol buloq nashriyotida toshkentda nashr ettirildi zilolbuloq nashriyotida bevosita nima islom sivilizatsiyasi markazi bilan markazini nashriyoti hisoblanadi men mana shu yig'ib yurgan materiallarimni tarixi yozilish işte tarixiga ham ozgina to'xtalishim kerak mana shu nima deydi madrasa barpo etgan ayollar e, yoki bo'lmasam o'sha ma, e, ta'lim maktablarini ochgan ayollar haqida ancha muncha materiallar yig'ib yurgundim ma'lumotlar yig'ib yurgan edim o'shani o'sha islom sivilizatsiyasi markazida ishlaydigan shayx mirzo kenjabek degan shoir ukamiz bilib qoldida mani chaqirdilar opa dedi bir ko'rsam nimalar to'plagansiz yaxshi xabar eshitdim deganday bir gap aytdilar man aytdim man shunaqa hozircha men aniqlagan beshta malika madrasa barpo etgan ekan undan tashqari uncha katta madrasa bo'lmasa ham lekin ayollarni yig'ib ta'lim beradigan bilim markazlari ham bo'lgan mana shu surxondaryodagi qirq qiz qal'asi bor keyin e, buxoro viloyatini shofrikon tumanida qirq qiz degan bir e, maktab madrasa bo'lgan e, keyin e, mana shu buxoro madrasalarini o'rgangan jumaniyozov degan bir olim yigitimiz besh oltita shu buxoroda ozgina iqtisodi o'ziga yetarli bo'lgan ayollarni ochgan xususiy maktablari va katta kichik madrasalari haqida ham ma'lumotlar berilgan mana bunday o'ylab qarasak ayollar ham ilm ma'rifatda qo'l qovushtirib o'tirmagan ekan ular ham imkon qadar mana shu ilm ma'rifatga o'z hissasini qo'shgan ekan mana shunaqa ma'lumotlarni man yig'ib boruvdim u kishi ko'rib chiqdilarda boblarga bo'lib berdilar ko'rsatdilar maslahatlar berdida rozi bo'lsangiz mana shu kitobga so'z boshi yozsam <laughs> bu a katta yangi gap bo'ldi dedilar <laughs> o'sha kishini so'z boshi bilan zilol zilolbuloq nashriyotida shu madrasa barpo etgan malikalar ilmiy ommabop o chop ettirildi kishilik jamiyati shakllanib ilmiy urfonga qadam qo'ygandan beri ijtimoiy sohada ayollar sharq ayollari xususan o'z salohiyati va nufuziga ega bo'lib kelmoqda shu jihatdan Uh, malikalar barpo etgan madrasalar asari dolzarb va ahamiyatli hisoblanadi bu asar orqali men uh, mana shu uh, yurtimizda faoliyat ko'rsatgan malikalar tarixi ularning faoliyati hayoti haqida va shu bilan birgalikda yaratgan uh, bunyod etgan me'moriy obidalar haqida gapirib o'tmoqchiman albatta me'moriy obidalar ichida malikalar barpo etgan madrasalar o'z o'rniga ega hisoblanadi va mana shu uh, jihatdan qaraganda uh, madrasalar qurgan olimu al, uh, fozila ayollar o'zi sanoqli hisoblanadi ana shunday uh, yirik malikalardan uh, barpo etgan malikalardan biri uh, amir temurning suyukli xotini saroymulxonim ya'ni bibi xonim hisoblanadi saroymulxonim tomonidan qurilgan uh, madrasa haqida ushbu asarda mahkamoy tursunova juda ham kerakli va juda ham manbaviy ma'lumotlarni keltirib o'tdiki biz mana shu asar orqali e, temuriy malikalarning madrasalarini butun faoliyatini ulardagi ta'lim tizimini ulardagi o'quv dasturlari va o'quv adabiyotlari haqida qiziqarli va kerakli ma'lumotlarga ega bo'lyapmiz shu jihatdan qaraganda ushbu asar juda ham ahamiyatli ushbu ilmiy ommabop risolada yurtimiz tarixida bunyodkorlik ma'rifatparvarlik ishlarini amalga oshirgan temuriy shayboniy va boshqa malikalar haqidagi ma'lumotlar jamlangan shuningdek risolada malikalarga taalluqli tarixiy ma'lumotlar va faktlar bilan isbotlar keltirilgan bu ma'lumotlar keng kitobxonlarga mo'ljallangan bo'lib ularning bilim doirasini kengaytirishga va ma'naviy dunyosini boyitishga xizmat qilishi shubhasiz mani nazarimda bu risolarni juda ko'p iliq kutib olishdi işte. sababi endi mana umumiy o'zbekiston tarixiga doir bo'lgan alloma olimlarni olimlarga doir <laughs> bo'lgan ma'lumotlar <laughs> anchagina lekin ayollar bilan bog'liq masala sal e'tibordan <laughs> chetda qolganini man shunda sezdimda man endi birinchi marta nima deydi hali kashfiyot qildim deb aytolmayman temuriy malikalar haqida turg'un fayziyev degan olim temuriy malikalar degan risola chiqargan azamat ziyo degan olimimiz o'zbek ayollarini ilm fandagi tutgan o'rni haqida kitob chiqargan keyin man alohida ta'kidlas xohlardim siz tabiiy holda savol berishingiz mumkin bu madrasa barpo etgan ayollarni ochgan madrasasini tasdiqlovchi qanaqa manbalardan ham foydalandingiz desangiz kerak ana shu nuqtai nazardan man abdurazzoq samarqandiyni matlai sadayin degan asari nihoyatda katta ma'lumot berdi manga mana birgina hirotda mirzo ulug'bekni onasi tomonidan ochilgan gavhar shodbegim madrasasi tarixi o'sha matlai sadinni abdurazmat samarqandi tomonidan juda chiroyli ochib bergan qolaversa o'sha malika haqida ham qirq bitta joyda asarda tilga olib o'tadi o'shanda ochgan madrasasini tarixini ham bergan endi demak mana shunaqa havodan olinmadi demoqchiman hammasi shu tarixiy manbalarda uchragan ma'lumotlar asosida o'sha beshta madrasani ayollar tomonidan barpo etilganligini tarixini shu manbalarga tayangan holda ochishga harakat qildim mm. endi bu risolani yana bir jihati shundan iboratki e, ayollar e, tomonidan ochilgan madrasani faqat vaqfini mulkini ta'minlashga qodir bo'lgan ular lekin madrasani ichiga kirib qanaqa ilmlarni o'rgatish faol ishtirok etish madrasani ichkarisida ular faoliyat olib bormagan ana shu nuqtai nazardan ular ajratgan mablag' ular ajratgan e'tibor ular ajratgan nimalar qandaydir diqqatga sazovor masalan mana ehtimol rivoyatdir ehtimol haqiqatdir samarqanddagi bibixonim madrasasi eng qadimiy madrasalardan bittasi bu xonim madrasasida siz yaxshi bilasiz amir temurni e, malikalaridan biri bo'lgan uni farzandi bo'lmagan qandaydir ko'ngliga tugib yurgan bo'lsa kerakda nomim tarixda qolsin deb hozirgi siyob bozorini ro'parasida e, bibi xonim o'ziga juda muhtasham bir madrasa barpo etadi yani, eng qizig'i bu madrasaga sarflangan mablag'ni saroy xazinasidan olmaydi uni otasidan qolgan otasi sovg'a qilgan aytishlaricha baldog'ini sotib o'sha nimaga sarflagan endi har bir malikani o'zini podsho tomonidan ajratilgan malikaga atalgan mulki bo'ladi ana shu mulklarni ham bibi xonim o'sha madrasaga sarflagan shundan chiqadiki endi bibi xonimni yana bir jihatini aytish kerak bu madrasani barpo etish bilan birga o'sha paytdagi sharqda ma'lum va mashhur bo'lgan qolaversa samarqandda mashhur bo'lgan olimu ulamolarni o'z madrasasida faoliyat olib borish uchun taklif ham qilgan undan tashqari eng yaxshi o'qigan talabalarga stipendiya tarzida mablag' ham ajratgan hatto ba'zi ma'lumotlarga qaraganda o'sha ustozlar madrasada faoliyat olib boradigan domlalar soliqlardan ozod qilingan undan tashqari o'sha madrasada faoliyat olib borganlarni minib yurgan oti uchun yem bergan o'zlarini yeyishlari uchun oshliqlar bergan juda katta mablag' oylik bilan ta'minlagan man taxminan aytishim mumkin mana shu qur'ondan dars beradigan adabiyotdan dars beradigan e, mudarrislarga juda katta oltin tilla e, miqdorida mablag' to'langan bir ming ikki yuz ellik ming dinor to'lagan haqidagi ma'lumotlar bor bu juda katta mablag' hozirgi bizni hisobga oladigan bo'lsak lekin bir narsani unutmaslik kerak bu katta mablag'ga yarasha o'sha berilgan e'tiborga yarasha madrasa mudarsislaridan o'shanga yarasha bilim ham iqtidor ham talab qilingan yana shuni ta'kidlab o'tish kerakki tarix sahnasida ko'plab yillar davomida ayollar o'z nufuziga ega bo'lib kelganligi ularning o'sha hukmdorlar bilan yonma yon davlat boshqaruv sohasida qilgan faoliyatlari va shu bilan birgalikda ilm adabiyot sohasida erishgan yutuqlari ham mana shu asar orqali keltirib o'tiladi o'zbek uh, ayollari tarix sahnasida atalgan ruknida ham mana shu yettinchi asrning saksoninchi yillaridan boshlab to yigirmanchi asr boshlarigacha uh, ta, yurtimizda yurtimiz tarixida faoliyat ko'rsatgan olimu alloma ayollar haqida keltiradi xususan qurbonjon dodqoqv haqida uh, nodira begim haqida uh, va shu bilan birgalikda shayboniy uh, hukmdorlardan shayboniy hukmdor malikalardan ham ma'lumotlar keltirilgan oloy malikasi va qirq qiz qıs qissasi orqali ham qadimiy tariximizning yorqin sahifalaridan biri hisoblangan mana shu qurbonjon dodqoq tomonidan barpo etilgan madrasalar haqida o'sha qo'qon xonligidagi madrasalar haqida ham keltirib o'tadi umuman olganda bu asarning yana bir ahamiyatli tomoni sohibqiron tomonidan sohibqiron qur'on izoziga muyassar bo'lgan malikalar haqida ham bu yerda aytiladi albatta bu asarni mahkamoy tursunova yozayotgan paytda ko'proq o'sha turg'un fayziyevning temuriy malikalar temuriylar shajarasi asarlariga ham e'tibor berganligini biz asar o'qiganda ko'rib turamiz va shu bilan birgalikda o'sha davrning manbalaridan xondamirning asarlaridan ham mukammal ravishda foydalanganligini ham keltirib o'tish kerak bo'ladi yana bir narsani aytish kerak shu ayol madrasalarni ochgan ayollar tomonidan ochilgan madrasada olib borilgan mudarrislarni eng en diqqatga sazovor tomoni shundaki siz mana bilasiz yangi ochilgan madrasada talaba uchun o'qitiladigan darslik o'quv qo'llanma nimalarni o'tiladi u o'sha fanlarni xronologiyasini e, ham domlalarni o'zlari tuzgan o'zlari o'shalarga darslik yozgan o'shalar o'quv qo'llanmalar yozgan ham olimlik ham mualliflik ham ustozlik vazifasini bajargan shu nuqtai nazardan ularga mani nazarimda yuqori mablag' to'langan bo'lsa kerak endi bu besh malikani aytyapman birinchisi demak bibi xonimni samarqandda ochgan madrasasi o'ziga xos juda katta tarixga ega bo'lgan yana bir kichkinagina ma'lumotni aytaman o'sha klavixani samarqandga qilgan sayohati kitobida bir gap aytadida uh, sharafiddin sharofiddin ham aytadi samarqandga kelgan odamlar deydi jome amir temurning jome masjidini qanday bunyod bo'layotganliklarini ko'rish uchun bibi xonimning madrasasini hujrasiga kelib qo'nar edilar deydi demak shunga qaraganda ancha mahobatli bino bo'lgan nihoyatda go'zal naqshlar berilgan eng zo'r ustalar ishlatilgan u yerda shunga qaraganda demak juda ko'pchilik jomey masjidi bilan birga bubixonim bu madrasasiga ham odamlarni e'tibori qaratilgan bo'lishi kerak chunki juda katta ta'lim markazi endi yani ikkinchi bir madrasa bu mirzo ulug'bekni onasini ochgan hirotdagi madrasasi yani endi bu haqda abdurazzoq samarqandda juda keng ma'lumot bergan lekin uni yaratilish tarixiga ham ozgina kirib e, berib ketdim samarqandda o'g'li mirzo ulug'bek o'zini madrasasini ochgandan keyin gavhar shodbegim o'g'li ochgan madrasani ko'rish uchun Xirotdan samarqandga keladi ke samarqandga kelib o'sha madrasaning salovatini ko'rib hayratlanadi juda chiroyli bo'pti dedi. keyin so'raydi sen dedi, bu madrasani qaysi muhandis qildi buni dedi. quvomiddin sheroziy degan odam samarqandda juda mashhur Er arxitektor bo'lgan endi nima deydi muhandis bo'lgan o'sha odam qurgan degan gapni aytadi juda faxrlanadi onasi o'g'lini qilgan ilmga qo'shgan hissasidan juda faxrlanadi va aytadiki o'sha quvamiddin sheroziygni hirotga yuborgin deydi man ham xuddi saniga o'xshatib hirotda madrasa soldiraman degan taklifni aytadi injil arig'i o'tadi o'sha afg'onistonda o'sha injil arig'ini yoqasida o'n un, o'n ikki yil o'tgandan keyin aynan quvomiddin sheroziyni rahbarligida xirotda gavhar shodbek ham o'g'liga o'xshagan katta madrasani barpo etadi bu ham xuddi bibi xonimday buyuk olimlarni taklif qiladi katta mablag' bilan ta'minlaydi de. e, yoki bo'lmasam kerakli nimalarni olimlarni taklif qiladi sharqu g'arbdan juda katta olimlar u madrasada faoliyat olib borgan va bu haqida abdurazzoq samarqandiy batafsil ma'lumot beradi bunyodkor malikalar haqidagi ushbu kitobda asosan madrasa bunyod etgan ayollar haqida so'z boradi chunki madrasa ilmu ma'rifat odob va axloq maktabi sifatida xalqimiz tarixida muhim ma'naviy obida hisoblanib kelgan ko'hna madrasalarda faqat diniy ilmlar emas balki odob va oila darslaridan ham ta'lim berilgan bu monografiya hamisha dolzarbligini yo'qotmaydigan aytish joiz bo'lsa mangu mavzu ayol haqida kishilik jamiyati shakllanib ilm irfonga qadam qo'ygandan beri ijtimoiy faoliyatning hamma sohalarida sharq ayollarining nomi zikr etib kelinadi ayollar olamidan buyuk davlat arboblari vatanparvarlar mashhur olimalar bilan bir qatorda juda qadim zamonlardan buyon so'z san'atining iftixori sanalgan iste'dodli shoiralar ham yetishib chiqqan buxorodagi mirzo ulug'bek madrasasining peshtoqiga ilmi talab qilish barcha muslim va muslima uchun farzdir degan hadisi sharif yozib qo'yilgan bundan ko'rinib turibdiki shariat va din hech qachon ayollarning ilm olishlarini taqiqlamagan shu sababli ayollar ham erkaklar bilan bir qatorda qadimdan imkon qadar bilim olishga intilganlar nodira begim haqida o'sha qo'qon xonining suyukli xotini bo'lishi bilan birgalikda adabiyot sohasiga umuman ilm fan sohasiga qo'shgan hissalarini va o'sha hududda qo'qon hududida yaratgan tashkil etgan madrasalari haqida ham qimmatli ma'lumotlar keltirib o'tadi albatta tarixda shu narsa aniqki ilmu ma'rifatga barcha hukmdorlar homiylik qilgan shu jihatdan hukmdorlarni yonida turgan suyukli xotinlari ham ilm ma'rifat uchun homiylik qilib va shu ilm fanni ma'rifatni rivojlantirish borasida ma'rifatparvarlikni rivojlantirishga o'zlarining katta hissalarini qo'shib kelganlar ho'p albatta navoiy davrida ham ayollarga bo'lgan sharq ayollariga bo'lgan e'tibor kuchaysa kuchaydiki va shu jihatdan mana shu navoiyning davrida ham faoliyat ko'rsatgan hirot atrofidagi ko'plab madrasalar shifoxonalar xonaqohlarni ham mana shu temuriy malikalar tomonidan homiylik qilib barpo etilganligi haqidagi ki, fikrlar keltiriladi ushbu asarda ho'p <gob>, yana <coughs> ma'rifatparvar sharq ayollaridan hofiza maryam bonu fozili ayollardan fozili ayollar haqida qodiriy talqinida yoki bo'lmasa shu asarning uh, samarqanddagi uh, barpo etilgan madrasalar haqida va ko'plab o'sha xonliklar uh, davridagi madrasalar haqida ma'lumot berilganki shuning uchun ham bu asar hozirgi uh, E... E... davrda yoshlarimiz uchun kerakli bo'lgan va ahamiyatli bo'lgan asarlardan biri hisoblanadi endi uchinchi malika bu milkat og'a nomi bilan mashhur bu amir temurni ikkinchi o'g'li umarshayx mirzoni ayoli ikkita farzandli bo'lgandan keyin umar shayx mirzo vafot etadi vafot etgandan keyin amir temur shu kelinini olib kelib gavharshod shodbegimni ustiga shahruh mirzoni shahruh mirzo ulug'bekni dadasiga u kelinni olib kelib nikohlaydi undan ham bular bitta farzand ko'radi soiaytmish degan o'g'li bo'lgan shahruh mirzoni milkat og'adan endi u hirotga kelgandan keyin samarqanddan u birinchi qiladigan ishi hirotni markazida bu alisher navoiyni asarida ham mm, bor hirotda eng markaziy joyda shifoiya endi shifoxona tashkil qiladi endi bu shifoxonani diqqatga tozavor tomoni shundaki u yerda bemorlar davolangan shifokorlar uh, bo'lajak tabiblarni o'sha yerga yiqqan va o'sha yerda bo'lajak tabiblarni tayyorlaydigan kurs ham ochgan ekanda milkat og'a hatto mana shu shifoyiyani navoiy milkat og'a vafot etgandan keyin oxirigacha mablag' bilan ta'minlab turgan va e'tibor berib kelgan demak bu milkat og'ani keyinchalik taqdir uni balq shahriga ketishga sabab bo'ladi o'sha balq shahrida bu mo'jazgina bir chiroyli madrasa tashkil qiladi endi uni mablag'i birinchi turmush o'rtog'i umar shayx mirzo bilan shahruh mirzodan olingan mablag'i hisobiga uh, uh, quriladi aytishlaricha çi hozir u uh, madrasa bor ekan lekin gavhar shoidbegimni madrasasi mana urush talantublarda buzilib ketgan faqat xonaqosi saqlangan madrasa ichida qurilgan xonaqosi saqlangan endi uh, milkat og'ani u yerdagi madrasasi haqida qurilgani haqida ma'lumotlar bor va o'shanga uh, shahruh mirzoni bo'lgan e'tibori bor endi u yerda qanday fanlar o'rganilgandi keyin chuqur ma'lumotlar to'g'risi man uchratmadim endi hali uchinchisi aytdim shaybonixonni kelini mehribon sultonni samarqandda ochgan madrasasi va oxirgisi taniqli shoira iste'dodli nima qo'qonda nodirabegimni ochgan madrasai xonimoyim madrasasi nomi bilan mashhur bo'lgan u o'sha qo'qonda madrasa ochadi va bunda zavqiy muqiymiylar tahsil olgan furqatlar tahsil olgan hatto muqimiy moskvadagi jiyaniga ro'zi muhammadga xat yozadida xat yozganda aytadiki biz deydi xonimoyim madrasasida ta'lim olish bilan birga xattotlik ham qilardik deydi demak nodira juda ko'p xattotlarni yig'ib juda ko'p kulyotlar devonlar kitoblarni hammasini eng zo'r xattotlarga ko'chirtirgan ehtimol shuning uchundir o'sha davr yozma manbalari bugungi gün kuncha zavol topmay kelyaptida o'shalarni ichida eng yaxshi ko'chirgan xattotlarga oltin qalam hadya qilgan ekan nodira endi bu nodirani qo'qondagi nimasi endi albatta bu haqida manda unaqa ko'p ma'lumot yo'q lekin topganimcha man asosan qo'qonga bordim qo'qonlik olimlabilan uchrashdim ulardan ma'lumotlar oldim lekin hozir u madrasa buzilib ketganligi uchun u haqidagi ma'lumotlar uncha talab darajasida emas eng muhimi qo'qonda ayol kishi bo'la turib katta bir ta'lim markazini ochganligi bu tarixiy haqiqat endi kitob asosan shunga bag'ishlangan gavhar shodbegim madrasasida ham o'sha davrning eng yirik allomalari faoliyat ko'rsatganligi va shu bilan birgalikda bu madrasada nafaqat xirosondan balki moron nahr kichik osiyo eron kabi hududlardan ham talabalar mana shu madrasada kelib dars olib ketganligi haqida ma'lumotlar bor albatta gavhar shodbegin madrasalari tarixini muallif o'rganayotganda ushbu asarda a, bir yilda mingga yaqin talabalar o'qib ta'lim olib faoliyat ko'rsatganligi haqida ham ma'lumotlar keltirib o'tiladi gavhar shododbegim tomonidan asos solingan madrasalardan tashqari ham yurtimizda o'sha paytda yurtimizning o'sha tarixiy nomi mavron va xuroson birgalikda qo'shilib temuriylar davlati deb atalgan bo'lsa ana shu temuriylar davlati hududida ham temuriy malikalar ko'plab madrasalar xonaqohlar barpo etganligi ushbu asarda ta'kidlab o'tiladi shu jihatdan ham ushbu asar ham tariximizni o'rganishda tarixiy merosimizni o'rganishda asosiy qo'lyozma hujjatlardan biri hisoblanadi ming yillar davomida mavjud bo'lgan jamiyatni ayollar ma'rifatsiz tasavvur qilib bo'lmaydi ushbu risolada yurtimiz tarixida imkon qadar ma'rifat maskanlarini bunyod etgan malikalar va ularning bu sohadagi faoliyatlarini yoritib berishga harakat qilingan manbalarni ko'rib chiqar ekanmiz har bir davrda ayollarimizning aql zakovati ma'rifatparvarlik borasida amalga oshirgan ezgu ishlari qayd etilgan ma'lumotlarga duch kelish mumkin tabiiyki har bir davrda aniq va gumanitar ilmlar san'at sohasida imkon qadar ijobiy natijalarga erishilgan siyosiy madaniy yuksalish xususan amir temur davrida yurt osoyishtaligi va ravnaqi uchun imkoniyatlar yaratilgan madrasalar yo'llar turli inshootlar ko'plab barpo etilgan bu yutuqlar tabiiyki ilm fanni qadrlagan hukmdorlarning sa'y harakatlari tufayli amalga oshirilgan ularning xayrli bunyodkorlik ishlarini qurgan o'z davrining ma'rifatli ayollari xususan temuriy malikalar ham bu xayrli ishga o'z hissalarini qo'shishga intilganlar